Ya assalamu alaikum barcha tizomisizlar yangi video yo'q shukursizlar. Bugungi videoda qisqacha men Gollandiyadagi kiyim-kechaklar narxini ko'rsatib o'tmoqchiman. Boshladik. Ben hozir New Yorker do'konidaman. Masalan, mamlaqa shimladan boshlasak. Skinny anaqalar. Shimla masalan ko'ramiz mana bitta narxi. 20 yevro, 19 yevro 99 sent. 20 yevro turadi. Bunaqalari bu ham 20 ekan. Mana bu 30 yevro uje o'zgaryapti narx. Yana bu ham 30. Anaq jinsi da 25 yevro. Qorasi 30 yevro. Deta mana shunaqa yaxshi shimla 30 yevro bo'ladi dunyo bu yo. Endi to'g'risi brendga ham bog'li, bu New Yorker sal arzonroq. Boshqa brendlar bundan ham qimmatroq bo'lishi mumkin. Yoki arzonroq ham bo'lishi mumkin. Masalan, Zara da yo'q boshqa brendda. Xo'p, mana bu 20 yevrodan anaqalar shimlar hammasi. Mana bu 15 yevro shalvarlar. Masalan, mana triko, shalvarlar 15 yevro. Mana bunaqa. Xo'p, mana mana bunaqa 20 yana. Mana 10 yevroga ham shalvarlar bor. Shalvar anaqa triko. 25 yevro mana. Xo'p, men eng sevimli sevib kiyadigan kiyimlarimdan hudilar. Bu arzonrog'i 10 yevro. Hamda 14 yevrodan oshib ketaveradi. Har xillari bor hudilarni ham. Shu uchun o'zi original narxi mana 25 yevro bo'lgan, hozir 15 ga tushgan. Hudilarni. Ha, bitta yana hudilar. Qizil bilan aniq belgilangan narxlar hammasi promotionda hozir, chunki qishki kolleksiyadan kelgan qolganda bular. Sviterlar har xil 10 yevro. 7 yevro ekan mana bu. Jaketlar mana 30 yevroga. Bu yerda ham aniqlar. Sviterlar mana hoodie yana. Hop, 15 mana 20 yevrodan hudilar. Bula yeng kelganda aytgancha 25. Xullas shuna. Endi klassikaga o'tsak, mana klassika 8 yevroga ham bor. Mana bunaqa oq ko'ynaklar, ko'k ko'ynak, mana oq ko'ynak. Mana bunaqalari ham bor. 20 yevro mana bu. U 25. Hop. Amnaqa bor gavay stildagi. 15. Hop, polo shortlar bor mana. 13 yevrodan. Yes. It's empty. Yes, it's empty. Do'kon yopamiz mana so'rashyapti. Tepada hech kim yo'q. Erkaklarning bo'limida. Hop, mana polo shortlar yana futbolkalar, polo futbolkalar 8 yevrodan. Shortiklar mana yaqinda keldi bular ham mana 10 yevroga. Har xil turdagi. Hop, futbolkalarga o'tamiz endi. 6 yevro. Hop, davom ettiramiz. 10 yevroga mana 6 yevroga mana bu futbolkalar. Hop, yana 7 yevro. Sekin mana bitta. Oh my goodness. Ya Alloh. Okay, davom ettiramiz. 7 yevroga mana 699. Eng oxirgisi mana achkilar aytgancha ko'zoyni tak 5 yevro. Ups. 5 yevro. Naski 4 yevro. Kachistvasi bilan narxi ham o'zgarib ketaveradi. Mana chest baglar 7 yevroga. Har xil oyoq kiyimlar mana eng muhimi. Xo'p, masalan, mana buni olaylik. 17 yevro kelgan. Mana buni sevmasak, mana katta narxi borgan. 20 30 yevro. Har xil. Kepka mana 10 yevroga, mana bunaqa kepka ham bor, mana bunaqasi bor. 10 yevroga sumkalar mana 20 yevro. Aniq qolib ketdi mana.
yaptık. 10 euro ekan hammasi. Ular ko'rib turganingizda New York bu brand juda ham qimmat brand emas. Qolgan brendlarga qaraganda bemalol masalan bir oyda bir marta shopping qilsanglar ya'ni xarajatli shopping bo'lmaydi. Shunaqa. Hozircha shu video yoqqan bo'lsa like bosinglar. Keyingi videoda ko'rishguncha salomat bo'linglar.